Oxir zamonning alomatlaridan. Odamlarning orasida ishonchi zaiflar ko'payib ketadi. Masjidlar ko'p, namozxonlar ko'p. Ana shu masjidga kelib namoz o'qiyotgan odamlarning uyiga kirsangiz, nimalarga guvoh bo'lasiz? Seriallar, tomoshalar, masxaravozlari, konsertlari, millionlagan prosmotrlar, maza bemaza narsalar YouTube'da. Do'konlarga qarasangiz, muomalalarda odamlarni riboga yoki shunga o'xshagan ishlardan ishlarga beparvoligini ko'rasiz. Yig'inlarga kiradigan bo'lsangiz, ma'siyatlar, erkak xotinda aralashishi, odamlar o'zlarini xohish istaklarini diniy vojiblardan ustun qo'yayotganligini ko'rasiz. Bularni barini sababi ishonchning, yaqinning zaifligi. Dinimiz bizga, birodarlar, aytayapti. Hayotingda qanaqa muammo bo'lsa, bu o'zingni qilgan gunoh, ma'siyatlaring sababli. Agar shunga ishonchingiz aniq bo'lsa, aniq ishonadigan bo'lsangiz, gunoh ma'siyatga kirmaysiz. Oxir zamonning alomatlaridan. Odamlar